Assalomu alaykum, aziz YouTube tomoshabinlari, qadrdon obunachilar, YouTube tomoshabinlari. Mana bugun 2026-yil 21 yanvar. Mana press bo'laklarimiz sotuvda. Mana bularga kecha suv sepilgan, sotuvga уже tayyor. Mana hozir baraka yomg'ir yog'yapti. Mana shu baraka yomg'irdan keyin ham mana yaxshigina nam qilib, yaxshigina pishidi. Xo'sh, manzilimiz Qashqadaryo viloyati Yangi Nishon shahrida joylashgan. Bemalol kelib, mana xarid qilishingiz mumkin. Mana osmondan mana baraka yomg'ir yog'ilyapti. Mana ko'rib turibsizlar. Bundan bir kun oldin ham blogimizga suv sepilgandi, suvga yaxshi to'yingan. Mana yana yomg'ir bilan ham mana anchagina yaxshigina to'yinib oladi. Bemalol, bexavotir sotib olib uy ko'tarishlaringiz, hovli devor ko'tarishga bo'laklarimizni ishlatishingiz mumkin.